kimga manfaat olib keldi u paxta? Millatimizga manfaat olib kelgan yo'q. Balo, azob olib keldi. 100 yillik tizimni 2 yilda olib tashladik. Og'ir edi bu, lekin shu qarorni qildik. Bo'lar ekan-ku hozir. Eng katta boylik bu aql, zakovat va ilm. Eng katta meros bu yaxshi tarbiya. Eng katta qashshoqlik bu bilimsizlikdir. Bola 11 yil o'rniga atiga 7 yil o'qishga majbur bo'ldi. Bu haqiqat 7 yil. Katta yo'lga qadam qo'yapmiz. Kim shiddat bilan harakat qilyapti. Mana natija. Bilasizlarmi? İnsonga e'tibor deyapmiz. Agar sifatli ta'lim bo'lsa, bu ham e'tibor. Prezidentning ishongan kuchi, qudrati, muallimlar, murabbiylar. Ana shunga biz hammamiz birlashsak, o'shanda natija bo'ladi. Maktab qurib berishimiz shart, lekin ichidagi muhit, ichidagi ta'lim, ichidagi milliy g'ururimiz, iftixorimiz bu faqat sizlarga bog'liq. 3-Renessansni o'quvchilarimiz qurishi uchun poydevorini biz muallimlar qurishimiz kerak. Hozirgi bolalar bilim ber deyapti. Ya'ni to'xtab qolsak, bizni o'qituvchi bo'lib kirishga haqqimiz yo'q. O'z ustida ishlamasdan sinfga kirib bo'lmaydigan davr boshlandi. Oldingida faqat dars berib, doskada yozish bilan biz hozir bolalarni ichki dunyosini, imkoniyatini uyg'ota olmaymiz. Qancha yaxshi ishlasak ustimizda, shuncha katta oylikka ega bo'lamiz. Oylik maoshim $2000 miqdoriga yetdi. Вот, пожалуйста, возможность. Дают, бери, иди, дерзай, работай над собой. Barchamizga oftob kabi ravshan va ayondirki, maktablar taraqqiyining boshlanishi madaniyat va saodatning darvozasidir. Hozir ta'lim tarbiya jarayoni yana ham erkin. Bola o'z xohishiga qarab ta'limga ham tanlab desak ham bo'ladi. Bitiruvchilarim 31 ta edi. Ularning 28 tasi oliy o'quv yurtiga kirdi. Har bir millat eng avval boshlang'ich maktablarini zamonga mos isloh etmagunicha taraqqiy yo'liga kira olmas. Yangi O'zbekistonning asosi ustuni deb mendan so'rasalaring, takror qaytaraman. Bilim, ta'lim va tarbiya bo'ladi. Mana shuni hech qachon unutmasimiz kerak.